Yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik yaxshi oqibatlarga olib kelmasligini ko'pchilik yaxshi biladi, ammo buni bila turib ayrim haydovchilar negadir baribir qoidalarni chetlab o'tishga urinadilar. Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xizmati boshqarmasi xodimlari tomonidan yo'llardagi qoida buzarliklarini kamaytirish va avtohalokatlarni oldini olish maqsadida reyd o'tkazildi. Reydlardan ko'zlangan maqsad yo'llardagi qoida buzarliklarni kamaytirish va yo'l transport hodisalarini oldini olishdan iborat. 4R87 avtomobil yo'li bo'ylab harakatlanib kelgan Spark avtomashinasi to'xtatilib tekshirilganda haydovchi o'zining va o'zgalar hayotini xavfga solib, avtomashina salonida 7 nafar yo'lovchi mindirib harakatlanib kelayotganligi aniqlandi. 7 ta odam mindiryapsiz bitta mashinaga. Qayerga deysiz? Chiqib kelishingizga. Odam tayyorlagan siz mi? Bitta yo'nalishda kelyapmiz-da. Sizda avtomobilingizda 3 ta odam tushib qolyapti. Undan tashqari hozir yana berga 3 ta, 4 ta, 7 ta odam. Kelyapti uchalasi ham orqangizdan. Spark kichkina mashinada bir Damas yo'lovchini olib ketyapsiz-da. Yo'llar har xil holat bo'lib bilasiz. 4P87 qarshi 7 ta avtomobil yo'lning 39 kilometrda yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha xizmat o'tab turgan vaqtimizda Spark rusumli avtomashinasi to'xtatib tekshirilganda haydovchi qo'pol qoidabuzarlik, ya'ni avtomashinasida o'rindiqlar sonidan ortiqcha, ya'ni Spark avtomashinasida 7 nafar yo'lovchini mindirib kelayotganligi aniqlandi. Haydovchiga tushuntirishlar olib borilib, qo'pol qoidabuzarlik qilganchi tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Ushbu Nexia rusumli transport vositasi to'xtatib, maxsus planshet yordamida tekshirilganda avtomashina qidiruvda ekanligi aniqlandi hamda transport vositasi tegishli tartibda vaqtincha saqlash maydonchasiga qo'yildi. 4087 avtomobil yo'lining 23 kilometrida xizmat o'tayotgan vaqtimizda 70S351PA davlat raqamiga avtomashina to'xtatib hujjatlarini tekshirganimizda avtomashina qidiruvga qo'yilganligi aniqlandi. Avtomashinani vaqtincha saqlash uchun jarim maydoniga qo'yish uchun yuboriladi. 4R87 avtomobil yo'li bo'ylab harakatlanib kelgan VAZ-2107 avtomashinasi to'xtatib tekshirilganda haydovchi me'yoriy hujjatlarsiz transport vositasini boshqarib yurganligi aniqlandi. 70M862SA davlat raqamiga ega avtomashina to'xtatib hujjatlarini tekshirganimizda haydovchini yonida tegishli hujjatlar yo'qligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib vaqtincha saqlash uchun jarim maydoniga yuboriladi. Reyd tadbirlari davomida davlat raqam belgisi harakatlanib kelgan Nexia 3 avtomashinasi to'xtatilganda haydovchi o'z boshimchalik bilan davlat raqam belgisini yechib olib, me'yoriy hujjatlarsiz transport vositasini boshqarib yurganligi aniqlandi. Ushbu VAZ-2106 rusumli avtomashinasi to'xtatib tekshirilganda haydovchi o'z boshimchalik bilan avtomashina yukxonasiga yoqilg'i quyishga mo'ljallangan qo'shimcha jihoz o'rnatib transport vositasini boshqarib yurganligi ma'lum bo'ldi. Jiguli rusumli 70A485FA davlat raqam belgili avtotransport vositasi to'xtatib tekshirilganda yukxonasida qo'shimcha jihoz qo'yib harakatlanganligi uchun tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Qoida buzarliklar asta-sekin barham topadi. Hamma tomonga kuzatuv kameralari o'rnatilmoqda. Jarima to'lamasdan qoida buzmasangiz, o'sha pul biror ehtiyojingizga as qotadi. Samarqandda yo'l patrul xizmati xodimlari harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash, yo'l harakati qoidalari talablarini fuqarolarga yetkazish bo'yicha profilaktik tadbirlar o'tkazishmoqda. Samarqand viloyati jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, davlat avtomobil nazorati xodimlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari kichik mutaxassislarini tayyorlash markazida harbiy xizmatchilar ishtirokida yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida targ'ibot tashviqot tadbiri tashkil etildi. Tadbir davomida ayanchli avtohalokat sababli achinarli ko'rinishga kelib qolgan avtomashinalar, yo'l transport hodisalari sabablari, avtohalokatlarning oldini olishda qat'iy amal qilinishi lozim bo'lgan qoidalar to'g'risida ham aytib o'tildi. Tadbir so'ngida ayanchli yo'l transport hodisalari aks etgan video lavha namoyish etildi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan va jamoatchilikning keng muhokamasiga sabab bo'lgan video tasvirlarda yo'l harakati qoidalarini buzgan haydovchilarga nisbatan chora ko'rildi. Hozir shu vaqtda
2023 yılın 4 yanvar günü. İctimai tarmoqlarda Chilonzor tumani Bunyodkor stadioni qarshisida Chopon ota ko'chasi bo'ylab Lacetti rusumli avtomashina haydovchisi boshqa transport vositalarining yo'nalishiga nisbatan qarama-qarshi harakatlangan aks etgan video lavha tarqaldi. Ushbu holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borildi va qoidabuzar shaxsiga aniqlik kiritildi. Ma'lum bo'lishicha 2002 yil Toshkent shahrida tug'ilgan fuqaro shu kuni avtomobilni davlat raqam belgilarsiz boshqargan. Avtostradani qilgan shundan boshqa qaytaring dedi. Boshqa qarama xavfsizlik yo'nalishi harakatlanmayman. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan fuqaro Otaboyevga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 5-qismi hamda 128-prim 5-modda 2-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etganligi yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchi bilan profilaktik suhbat o'tkazildi. Yo'l harakatida tartib-intizomni yaxshi ko'radi. Haydovchining madaniyatini namoyon etadi. Afsuski, qoidalarni mensimay, mashinaga o'tirganda odob-axloq va madaniyatni esga olmaydiganlar oramizda hamon uchramoqda. 2023 yil 17 yanvar kuni ijtimoiy tarmoqlarda Uchtepa tumanida joylashgan avtomashinalarga benzin quyish shoxobchasida fuqarolar turli haqoratli so'zlar bilan o'zaro tortishib, jamoat tartibini buzganligi. Shundan so'ng Spark rusumli transport vositasi haydovchisi davlat raqam belgilarsiz boshqa transport vositasiga nisbatan avariyaviy xavfli holat sodir etib, harakatlanganligi aks etgan video lavha tarqaldi. Mazkur vaziyat bo'yicha ham darhol surishtiruv ishlari amalga oshirildi va qoidabuzar nomiga oydinlik kiritildi. Benzinim tugab qoldi, zapravkaga kirmadim. Kirdim, bordim, o'chirda turgandan birinchidan ruxsat so'radim. Ruxsat berishdi. Ya'ni 2-3 ta odamdan ruxsat so'radim. Benzinni olayotgan paytimda anaqa orqadanlar 10-qatormi, 12-qatordan tayyor baqirayotgan ekan-da. Orqa oldi nomerimni yechdim. Nimaga? Tezroq harakatlanish uchun. Beton bera ketayotganimda ozgina jahllari chiqqan bo'lsa kerak-da. Ozgina yo'limiz siquvdilar, keyin o'zlariga qarab o'zlarini yo'llarini siqdim. Shu bilan shoshib ketdim. Noto'g'ri qilgan ishim endi. Qilgan ishimdan afsusdaman. Boshqa yana bunaqa holat takrorlanmaydi. Ushbu holat yuzasidan Otajonovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi, 125-moddasi 5-qismi hamda 128-prim 5-modda 2-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etganligi yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Mana bu Cobalt rusumli avtomobil haydovchisi turli xavfli manevrlar hamda avtomashinalar yo'nalishiga qarama-qarshi harakatlangan videosi tarqaldi va keng jamoatchilik e'tirozlariga sabab bo'ldi. Ushbu video 2023 yil 7 yanvar kuni Yakkabog' tumani Amir Timur shoh ko'chasida transport vositasi haydovchisi o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda yo'nalishni keskin o'zgartirib, transport vositasini qorli yo'llarda qo'pol ravishda boshqarganligi holati ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketdi. Ushbu video Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganilib, avtomobil haydovchisiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-prim 5-moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida Jamolita qishlog'ida yashayman. O'zim boshqaruvda bo'lgan Cobalt rusumli avtomashinamni Amir Temur shoh ko'chasi bo'ylab qarama-qarshi yo'lga chiqib, avariya holatini sodir etdim. Drift qildim. Og'aynlarim bilan birga videoga olib, ijtimoiy tarmoqlarga qo'ygandik. Bunaqa bo'lishini bilmagandik. Bo'lishimdan afsusdaman. Ushbu haydovchiga nisbatan qonuniy tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, haydovchi bilan tushuntirishlari olib borildi. Toshkent viloyati Chinoz tumani hududidagi yo'lda muzlab qolgan ko'lmak ustidan harakatlangan Lacetti rusumli avtomobil muz yorilishi oqibatida botib qoldi. Shu sababli haydovchi mashina ichida qolib ketgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tezkor boshqaruv markaziga xabar kelib tushgan. Toshkent viloyati Chinoz tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi qutqaruvchilari zudlik bilan voqea joyiga yetib borib, muz orasida qolib ketgan haydovchi, uning yo'lovchisi hamda avtomashinasiga maxsus texnikalar yordamida amaliy yordam ko'rsatishgan.
Xorazm viloyati Yangi bozor tumanida garajda, ya'ni mashina turgan joyda yong'in sodir bo'lgan. Oqibatda Nexia rusumli transport vositasining salon qismi yongan. Shuningdek, viloyat favqulodda vaziyatlar bo'limining 10-50 qisqa raqamiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Nexia 3 rusumli avtomashina Urganch shahar Navroz shaharchasi Paxtakor ko'chasi bo'ylab harakat davomida ehtiyotsizlik oqibatida rul boshqaruvini yo'qotib, zovurga tushib ketgan. Voqea joyiga tezkor qutqaruv guruhi yetib borib, avtomobilini chiqarib fuqaroga amaliy yordam ko'rsatildi. Hodisa oqibatida halok bo'lgan va tan jarohati olganlar yo'q deyiladi viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi axborot xizmati xabarida. Vaziyat 24 dasturidan o'rin olgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.